Selamünaleyküm, yaxshi misizlar, qazanız. Yine geldim qo'zichilarni urushmaga. Qo'zini sal qimmat aytadi, bitta yuvosh dedilar bugun. Qancha so'mdan aytding bularni? 2, 2,5. Oo, voy молодец. Urg'ochimi bular? Ava. Qo'chqor. He, emellab qaytardik 2 millionlik ham bormish, 2,5lik ham. Kichkina necha so'm beramiz? Bir olib borib berishimga. So'raysiz, ikkilarim. Qo'chqormi, urg'ochimi? Qachi. Hurmatli obunachi, meni aldadim ekan dedim, 2 dedim, bu so'raysiz dedi, yolg'on aytmabdi ekan. Nechadan berding shuning qo'zilar? Qo'zilar 18, 19. Ena, hurmatli obunachilar, qo'zi ko'payibdi, xudo xohlasa. Rahmat, bitta yuvoshchilar. Bitta bozorda urushib yuribman qo'zilar bilan. Ena, 2 million ham qo'zi topiladigan bo'ldi bozorimizda, xudo xohlasa. Yuvosh qara kattasi dedi. 28 dedim. Ha, yuvoshibdilar, 3 hamda o'tiradi, 28 ga tushibdi. Kelishmayman. Qo'chqormi, yuvosh qara? Ava, qo'chqor ham urg'ochsan. Shu qara qo'chqormi ekan? Urg'ochi u. Urg'och ekan. 28 so'm. Necha bo'lsa beracaksan buni endi? 26 so'rab. 26, 2 million 600. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlar bir 300, qo'zilar bir 300 400 so'm qaytdi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qana qo'zilar nerdan bo'ldi? 2 milyon 800'den ayttirtmiz. Kelishib beradigan, ha? Qo'chqor urg'ochi. Birisi urg'ochi, boshqasi boshqa. Qaysi urg'ochisi? Shuma. Boshqasi qo'chqor. Necha so'm ishi turgan qo'chqorimiz? 2 milyon 800'den ayttirtman gelişilerdi. Hurmatli obunachilar, 3 qo'zilar 2 million 800ga tushdi. Kelishamiz ham deb turibdi. Foyda etdi berib urushganlarimiz, chakalashganlarimiz. Bitta yuvoshdilar. Arkadan Ha, endi ko'z olmaga asta asta kelsangiz, hali ko'zi ko'paysa yana bitta tushak. Lekin shu ko'zilar qiziqqan bo'lsangiz, ishi biz urg'ochisi ekan, boshqasi qo'chqor ekan. Bular arabimi, gusarmi? Qo'shmoqmi bular? Shu yerda kalon bo'lganmi bular? Xorazmga, ondan keyin emas. Yok fakat benim çok Telefon nomeri qoldiring, qiziqqanlar telefon urib boradi. 99 Aha. 340 76 21. Ana, hurmatli obunachilar, shu nomerga telefon urasizlar. Qo'zilar uyda kala olgan, shu yerda bo'lgan deydi, qo'shmoq ham bor deydi, gusar ham bor deydi. Kelishib beraman deydi. Yaxshi usta, sog' bo'lasiz. Avvalo qo'yincha so'm ekan, assalomu alaykum. Qochma, qochma. Meni onda olib kelgan odamlar mana sendan farishtalar emas. Necha so'm deding, he? Qo'zi qo'chqormi? Olti. Bozor so'radi? Bozor. 5 so'radimi, 5,5 mi? 6 so'radi. 6'ga bermadingmi? Ina. Hurmatli obunachilar, Kalbakdan ena bola qo'yak kelibdi ukamiz. Telefon nomerini qoldirasan, qiziqqanlar telefon uradi, ha? Shart emas, ha? Yaxshi. Ina, chiroyli narsa. 6'ga bermabdimish, endi beradi. 306 3 milyon 300'e. Yaxshi yo'ling bo'laversin. Sog' bo'l. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Omon sog'ina. Ağa, Yaxshi. Ishi ukamizda jonliqning har xil razmeri bor. Telefonlarni qo'yib turibmiz. Telefon urasizlar, nomer qoldiring. 99 117 65 65. Yaxshi yo'lingiz bo'laversin. Salomat bo'ling. Qara, bu ikki qo'y necha so'mdan bular? Yarıma so'radim bu ikisi. Beşten. Biz qo'shqar biz qo'y. Biz qo'shqor, biz qo'y. Ağa bir xayrlanali. To'g'ri yemin. Hozir yo'q ay. Bakışa 3 million 900 so'rab qo'chqorimiz. Bering. Arashan, Arashan. Arashanın Arashan aqti oshgan xiyli. Yaxshi, yo'llaringizni so'dalmay kelmading. Buni Bular yurish falandan shu yerda bo'lmay turibdi. yes, unga u dunduqa. Olib sotagin ham so'rab bo'lding, nega? Ber 5,5 shu yana bola qo'y, men boqaman işte. Bo'ldi, ikki odam so'rani beraying 5,5. Ko'zam ko'payibdi, 2 milliondan ko'zam bor ekan hali bugun. Bersangiz oldim lekin. Bazını 2200'e verdim. 5,5 bersangiz oldim lekin bu. Yaxshi, bermasangiz yo'llaringiz olsun. Dedingiz. Necha so'm yana bo'ladi? He? 5,5. Aha. Bozor so'radimi bir narsa qara? Beraversangiz bo'lmaydi. 4 million, 2 milliondan, he? Ana bola bizdan 4000 so'rabdi, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Noma'lim. Oho, ancha so'mdan bular? Qo'chqormi, urg'ochimi bular? Ha, qo'y bo'lsa 4,5 dan bo'lsa. Noma'lim, bo'g'ozini ham ma'lumi yo'q, boshqasini ham ma'lumi yo'q deb turibdi. Buni 6 so'm bo'lsa bo'lmi uchta? Uchdan oltiga bering yukni. Voy bu. Nechinchi so'm ekan, assalomu alaykum? 2,5 so'm. 2,5 million. 2,5 million. Bozor so'radimi bu narsa qanaqa? 1,5 so'rab. Shundan ham beraver, ancha so'radingiz shuni? So'ramadingizmi? Harbiyda egasi o'tirgan. 1,5 bersa tandir bossa bo'ladi ekan buni. Yaxshi yo'lim olasiz. Hurmatli obunachilar, ina ikki qo'y. Birisi qo'chqor, birisi urg'ochi. Ikki olsa beraman dedingiz olim buni? 4, 4200 deb turibdi, sotolmay turibdi. Voy, bugun bitta qo'zi ozroq normallashgan. Shu layk bilan obuna urib turinglar. Ukamiz nomerini qoldirdik. Bu qo'chqor sotildimi, olindimi? Ekrana qo'yib qo'ysangiz. Nomerimi? Bo'ladi, yaxshi. Yaxshi, sog' bo'ling. Obunachilar, layk bilan obuna yozdirmaysizlar. Sizlar uchun chekishib turibmiz qo'zichilar bilan, qo'ychilar bilan.